Bizda zaps bor. Ovoz tonlarini to'g'ri olamiz. Gaplashamiz. Ozodbek. Nasib qildi siz bilan olish xudo xolasa. Alloh razı. Men mikrofonlarni to'g'rilab. Mana siz zo'r turibdimi? Bizda yaxshi. Nasıl? Zo'r turganmiz. Başlayalım. Har safar mana shu salomlashib zo'r chiqadi. Perfect Traders jamoasi, assalomu alaykum. Sizlar bilan ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Navbatdagi podkast sonimizning uchrashuvi, podkastimizning uchrashuvi Ozodbek Jo'rayev bilan keyinroq o'tamiz. Katta rahmat. Sizlar bilan ham ko'rishganimizdan xursandmiz. Rahmat. Yo'q demasak keyincha rahmat. Albatta, sizlar taklif qilasizlar, biz o'tsa uyat bo'ladi. Ayniqsa ustoz shogird bo'lib turadi. Shunaqa. O'tgan safar bir holat bo'lgan edi, shunaqa ataylab uchrashuvlar, mana shu podkastni olamiz deb borib turib, lekin ololmasa keyin holatimiz bo'ldi. Bo'ldi. Ijodingizda nima yangiliklar? Birinchilab o'zingizdan gaplashaylik. Xudo xolasa bizda hammasi yaxshi. Nima deydi? Yangiliklar ko'p. Hayotimizda ham, o'zimizda o'zgarishlar ham juda ham katta. Bosilyapti xudo xolasa. Xudo xolasa bosilyapti. Bosilyapti. Xursandmiz. Yangi g'oyalar, yangi bir intilishlar bormi? Yangi g'oyalar xudo xolasa bor. Yo'q emas. Sekin astalik bilan bizda hammasi unaqangi shoshib ketmaymiz. Shuning uchun ham asta-sekinlik bilan bitta o'zgarishlarni davom ettiryapmiz. Bu yaxshi. O'zgarishlar bo'lib turgani yaxshi. Sendan o'gina, mendan bugina degandek odamlar bilan birga ishlayapsiz. Xuddi shunaqa. O'quvchilar bor sizda. O'quvchilar bor. Birgalikda ular bilan savdolarni amalga oshiramiz. Juda ham yaxshi chiqadi. Shu o'quvchilar siz uchun qanaqangi vazifa bajaradi? Bu hamma uchun qiziq. O'quvchilar men uchun birinchi o'rinda networking. Ya'ni ana shu inson bir-biri bilan yangi muloqot qilsa, ya'ni unda fikrlash doirasi o'sadi. Menda shunaqangi. Ya'ni men hamma bilan networking sifatida, ya'ni o'zimga bir nima olish uchun olib boraman ish faoliyatimni. Ya'ni bitta joyda to'xtab qolish uchun emas. Hammada har xil fikr bor, hammada har xil g'oya bor. Shuning uchun ham ya'ni maqsad o'sish bo'lganligi uchun bu taraflama ham, ya'ni maqsadda shu o'quvchilarga ham qaratilgan foydali taraflari bor. Sizni rivojlanish uchun, bozorda nimani ko'ra olishingiz uchun ular sizga ancha foyda beradi. Ancha foyda beradi. Bu xuddi shu narsani ko'pchiliklar o'ylab ko'radi. Bu xuddi savolda qabul qilsangiz ham bo'ladi. Odamlar o'zi pul topadi, traderlar ayniqsa o'zi pul topadi. Kurs ham ochib olgan, ular nima qiladi? Bemalol pulni ishlab yursa bo'lmaydimi? Bu ham endi kurs ochish shartmi degan narsa qilib qoladi. Shaxsan sizda bu o'quvchilar temasi qanaqa rivojlanib qoldi? Menda o'quvchilar temasi. Birinchi o'rinda men ishxonamni shu Gold Marketsda, ya'ni shaxsan o'zim ochganman. Hech kimni aralashtirmasdan. Shuni hisobiga, ya'ni o'zimligim hisobiga bu yerda men odamlar bilan ishlashim kerak. Bular menga katta rol o'ynab beradi. Ham nima deydi, gapirilgan gap quloqqa yetib boradi degan gap bor. Men ularga qancha o'rgatganim sari menga ya'ni bilim kirib kelaveradi. Yangi bilimlarni men rivojlantirib boraveraman. Ya'ni o'zim ustimda ishlab boraveraman. Ya'ni menga mana shu taraflama juda qulaylik katta. Mana shu gapingizga qo'shilaman. Sababi men ham o'rgatish holatlarimda bo'laman, o'qitish degan holatlarimda bo'laman. Ishlab o'tiraman, ishlarni reklama qilaman. Mana bugun buncha pul topdik, mana buncha pulni yo'qotdik. Pul yo'qotish bo'yicha strategiya kerak bo'lsa, bemalol pul yozinglar degan narsalar qilaman. Keyin aka, men shu narsada qanday pul topgan shaxs bo'lay dedi. Keyin bitta siz bilan oldin ko'rishib suhbat qilib, keyin ko'rishgandan keyin aka o'rganaman deb nomerni tashlab ketadi. Odam ko'payib qolsa olaman, bitta o'zingiz bilan xohlamayman vaqtni ajratishni deb qolaman.
keyin siz aytgandek bilib ishlatayotgan bilimlarimizni unga mukammal qilib berish kerak bo'lib qoladi. Albatta. U odamga aytib turgan vaqtingizda esa texnik tahlil qilib grafikni ko'rsatsangiz, mana bu yerda shunaqa bo'lgan ekan-ku deb qolasiz. To'g'ri. Keyin yana bitta narsa bor, Shohruh aka, 80% odam trading sohasini tushunmaydi. Nimaga tushunmaydi aytaymi? Ya'ni bu sohani tez pul topish yo'li deb tushunadi. O'zi shunaqangi layfhaklar chiqib ketdi. Ya'ni scalping degan narsa bizda ommalashib ketdi. Juda ham ommalashib ketdi. Shuni hisobiga ya'ni ko'pchilik qiziqyapti, lekin mana 40% odam qiziqsa 60% qaytyapti. O'sha qaytish boshlandi. Nimaga? Juda ko'p pul yo'qotishlar kelib chiqyapti. Ozgina depoziti bilan katta pul topaman degan odamlar juda ham ko'p. Bu ya'ni fokus psixologiya bu yerda nima deydi? Odamni har tomonlama qisib qo'yyapti. Ya'ni o'sha asabini buzilishi, depressiyaga tushishi, ya'ni mana shu holatdan keyin o'zi bu soha menga bas degan narsa yoki qimor degan narsalar kelib chiqib qolyapti. Shuning uchun odamlarning mentaliteti o'zgarib ketib qolyapti. Nazariyasi umuman boshqa tomonga burilib ketyapti. Ya'ni menda hozir tushunishim bo'yicha shunaqangi bo'lib qoldi. Ya'ni ham juda ko'pchilik keladi-da oldimga. Aka, daromad qila olmayapman. 1 yil, 2 yildan beri bu sohani ichida yuribman. Lekin o'zim bo'lganligim uchunmi yoki mana shu shoshilib qo'yib turganligim uchunmi? Lekin bu yerda daromadga chiqolmayapman men degan insonlar juda ham ko'p. Pullarni yo'qotib, qanchadir miqdorda topishi mumkin. Ya'ni baribir mana shu nafsda orqasidan ko'pchilik 1 oyga bormasdan depozitini yo'q qilib qo'yadi. U depozitda ba'zi bor pulini yo'q qiladi. Uydagi bor pulni depozit qiladi, u ishda yo'q bo'ladi. Shunaqangi bo'lib qolyapti-da. Xuddi shu narsani bu yo'l yo'rig'i bilan gapiradigan bo'lsak, misol uchun sizlar kreditlarmi? Nimaga qiziqib, pulga qiziqib. Oldin bu sohani o'rganish kerak. Bemalol og'riga yetib olgandan keyin shot ochib ishlasa zo'r. Nazariyasiga qaraylik bir atrofga. Palonchi trader ishlayapti, palonchi trader ishlayapti. Mana uncha summa ishlab topganlar reklama qilyapti. Kelaversa ko'pi demo shot chiqadi. Bir lot bosadi, 2-3 mingni yarim soat ishlab qo'yishgan hisoblanadi. Buni ko'rgan odam shunga ishonib, mana shunaqa 2-3 ming qilib olaman deb turib biladi. Xayolida shaxsan o'zimda ham shu narsa bo'lgan. U paytda xuddi admin ekspertga o'xshagan narsaga kirib qolganman. Hozir $10 tikyapman. 1 minutdan keyin pastda yoki tepada deganlarni to'g'ri topib olsam, bu platforma menga 70% bilan haligi pulimni qaytarib berar ekan. Ya'ni $10 $7 qo'shtirib 17 qilib qaytarib berar ekan. Men $100 tiksam, $170 bo'lib qaytib keladi ekan. Shu 170 ni yana qaytib tiksam, undan ko'payar ekan. 1000 tiksam 1700 bo'lar ekan. Shunaqa qilib 1 oyning ichida moshina olaman ekan, uy quraman ekan, hayotim to'g'ri. Ko'pchilikni fokus shunaqangi bo'lib qoldi-da. Shu narsa ichidan o'tadi. Nima dedi? Meni oldimga keladi, ballar mana shu o'qish jarayoni qanaqangi o'tadi yoki aka pullarni yo'q qilib qo'yib, siz bilan birga ishlab turib, o'qish pulini to'lab olsak ham bo'ladimi degan narsalar, rezultatga borami deydi. Rezultat bormi degan narsa. Oldin men ballarga aytaman, har bitta kelgan odamga oldin o'zingiz tayyor bo'ling. Siz tayyor emas ekansiz hali. Ya'ni o'zingizga oldin investitsiya qilgani tayyor bo'ling. Keyin men sizni qabul qilaman. O'zingizga investitsiya qilmaysiz yoki o'zingizga ozgina pul sarflamasangiz, qayerdan siz bitta natijadan ikkinchi natijaga chiqmoqchi bo'lyapsiz. Ya'ni bu yerda onlayndan yoki mana shu unisi bunisini gapidan ko'ra baribir bitta ustoz bilan o'tirib ishlash bu boshqa narsa. Chunki meni shogirdlarim orasida fokusi boshqa tarafga o'zgarganlar juda ko'pda. Ya'ni onlayndan turib, offlayn meni oldimga kelib turib, aynan mana shu gold marketga kelib turib, fokusi o'zgarganlar juda ham ko'p. Men faqat mana shu offlayn kimni o'qishdan qat'iy nazar.
Offline'da juda katta rezultati u odam sizni oldiga turadi, savolini bemalol beradi. Shunaqa. Mana uchun tushunmadim deydi yoki siz undan vazifa so'rasangiz, nima uchun qilmaganligini bilishga harakat Ha. qilasiz. O'shani aytsa, o'sha muammosini hal qila olasiz. Shunaqa. Offline'da, online'da bo'lsa vazifa beriladi. Keyingi darsgacha bu vazifa tashlaydimi, yo'qmi? Keyingi darsda yangi vazifa beriladi. Shunaqa holatda davom etib ketib qoladi. To'g'ri. Ko'pchiliklar shuni hisobiga shunchaki darsda tomosha qilib qo'yyapti. Yana bitta narsa, mana shu sohani, aynan trading sohasini ko'pchilik nima deydi, ozgina pul topaman deb kiradi. Lekin aslida u unaqangi qilmaydi. Hech qachon qilmaydi. Men 100% javob beraman. Kiradi, o'sha qanchadir miqdorda depozit qiladi. Bir kunda kamida 10 ta lot ochadi. 001 bo'lsa ham kamida 10 ta yokida ana shu 8 ta lot bilan bozorda yuradi. Kechagina xuddi shunaqa gap bo'lib o'tdi. Bitta akamiz telefonda gaplashyapmiz. 001 dan oshirganmi yo'qotimi deyapti. 001 dan nechta bosyapsiz degan savol beryapman. Biz 30 ta bosyapmanda 030 ga to'g'rilayapti. Undan ko'ra bitta 030 bosib qolsangiz, unaqada 1 lot 2 lot ketib qoladi. 001 dan 002 ga o'tmayapman. Mana unaqagida 1 lot ketib qoladi. 001 dan bossangiz ham 30 ta bosyapti, bu 030. 002 oshirib olibman, bir 30 ta emas, 15 ta bossangiz ham 030 bo'ladi. U lotni oshirish masalasiga e'tibor qaratyapti. Oshirgan yo'q, oshirgan yo'q. Albatta 30 ta bosib o'zi oshiryapsiz ekan-ku. Oshirgan lotim joyida. Risk management degan narsa o'zi bunda yo'q degan. Yo'q, aniq yo'q. Chunki juda ko'pchilikda yo'q aka. Bitta masalan meni o'zim ham vaqt kelganda o'sha risk managementga amal qilmay qolaman. Nimaga, nima deydi, o'zimizni milleniyamizda bozor shunaqangi joyga chiqaveradiki, asa boss degan joyi. Oddiy shunaqa, soqqani qilish kerak, boss degan joy. Ya'ni o'sha nafs bilan kurashish borku, odamda eng katta narsa deb o'ylayman. Chunki bozor bunday har kuni kuzatamiz, har kuni hammamiz bozorni kuzatganimizni kamida 3 ta 4 ta bir kunni savdoga kirishga bozor imkoniyat yaratadi. Kichkina time frame. Ya'ni katta time frame'ga katta balans kerak. Avvalo katta balans, bir haftada bir marta ishlashga kerak. Ya'ni o'sha darg'azroq ishlatmoqchimiz, kattaroq balans kerak. Unga nisbatan sen uni kuzatib o'tirish emas, uni tashlab qo'yish kerak. Tashlab qo'yasiz. Unga qaramaysan. Bitta ideya qilindi, prognozing bor, o'sha prognozga qarab turib ishni davom etish kerak. Ya'ni sen darg'azroqqa o'tiribsan. U 1 soatlik, 2 soatlik bo'lsa, sen 15 minutlik time frame'ga kir. 5 minutlik time frame'ga kirib. Ko'pchilik 4 soatlikka yoki ana shu 1 kunlikka kirib olib turib, yurmayapti, chiqmayapti, yopaman ish kerak, foyda bo'lmayapti. U eng katta xato narsa. Ya'ni bitta zelkani ushlab o'tirish, undan keyin ushlab o'tirib turib foyda bo'lmayapti, bundan chiqib boshqa zelka ochaman deyish bu eng katta. Shans o'zi zo'r joyda turgan bo'ladi. O'zi shans ham zo'r joyda. Mana u xato bitta zelkani yopib, ikkinchisini ochaman. Bitta vaqtda o'zi bitta vaqtda chiqib ketdimi, aradan odamni psixologiyasi shunaqaki, bitta joyda 5 minut jim o'tiralsa o'tiradi. Bo'lmasam chuqurlanishni boshlaydi, unisi narsaga o'tadi. Bitta joyda o'tirsa ham baribir chuqurlanishni boshlaydi. Bitta joyda fokus faqat bitta narsaga qaratadi-da. Bozor hukmat bo'lyapti, bozor harakat ketyapti. O'zimni sheriklarim ichida ham shunaqa voqea bo'ladi. Misol uchun sheriklarimga nisbatan grafikga kamroq qaragan odamman. O'sha aytgan ko'pchiliklar H4 da ishlang, H1 da ishlang, katta time frame'da yolg'on signallar bo'lmaydi, yaxshi joylarda qaytganini siz ishlab ola olasiz deydi. Bu o'sha H1 bo'lsa H1 da zo'r signal topib, lotni bosib qo'yaman. Bu kesga o'ynayman, counter, kino ko'rib o'tiraman, boshqa. Shunda sheriklarim, aka siz faqat kino ko'rish bilan kuningiz o'tib ketyapti, ishlaganingiz. Mana lotim bor. Bu lotingizga qaramaysizmi aka? Kino qanaqa qilib bemalol ko'rib o'tiribsiz.
Allohimga qaraganim bilan nimani hal qilib beraman. Bozor o'zini holatda qamirlab yuribdi. Yo foyda chiqadi, yo zarar kiradi. Bu bir. Ikkinchidan yonimda mana siz grafida ochib olgan bo'lsangiz. Mana ekran to'ldirib, men grafida ochaman. Sizga qarab o'tiraveraman-da. Bular esa siz grafida ochasiz, keyin ishlaydi deb o'ylaydi. Ya o'zi aslida bizda qulayliklar juda ham ko'p. Aynan mana shu trading sohasida qulaylik juda ham ko'p. Qaysi tomonlama xuddi aytganingizdek o'yin o'ynab, kino ko'rib, o'zingiz vaqtingizni xohlaganingizcha o'tkazsangiz bo'ladi. Ya'ni siz xohlagan narsa bor bu soha. Pul bo'lsa pul bor. Dam olish desa bemalol o'tirib dam olamiz. Ya'ni vaqtimizni maroqli yoki uydagilar bilan o'tkazamiz, u ham bor. Xuddi shunaqa. Faqat bu yerda qiladigan ishimiz psixologiya, nafs, Xuddi shunaqa. risk menejment. Mana shu narsaga e'tibor berilsa, bu juda ham yaxshi samara beradi bunga. Masalan, mana shu 1-2 yil oldingi holatim bilan hozirgi holatimni bunday o'rniga qo'yib ko'rsam, ancha farq bor. Xuddi shunaqa. Ancha farq bor. Yillar o'tgan. Yillar o'tyapti. Men o'zimni juda yaxshi o'sishni sezyapman. Buni orqasidan juda ham ko'pchilik bilan tanishib boryapman. Ya'ni men muloqot qilib boryapman. Har bitta kelgan inson bilan aka, uka, ya'ni aka, uka bo'lib yurish, ertadan keyin uni menga ish tushyapti, meni unga ishim tushishi mumkin. Baribir ko'z-ko'zga tushadi. Bizda Qo'qon kichkina. Eng asosiysi baribir ko'pchilik bir-birini taniydi. Shunaqangi. Tanish chiqib qoladi. Har ikki qadamdan bittasi palonchini, ukasi, palonchini akasi. Akasi shunaqa. Sizni ishingizda uchun rezultat so'raganlar bo'lsa, ular rezultat ko'rolmagandan keyin janjal ham qiladimi? Bo'lgan. Qanaqa? Rezultat ko'rolmasdan emas, bitta narsa mana shu aynan o'qish faoliyatida o'zi o'yin qarag'ali qilishi bu. Keyin telefon o'ynab o'tirishi bu. Men ularga yig'ishtir deyman. Lekin baribir hali ko'zingiz chalg'anayotganday qilib telefonni chuqurlab o'tiradi. Darsga e'tibor bermaydi. Keyin siz aytdingiz, sizni ham shashingiz tushib ketadi-da. Yo telefon o'ynadingiz yoki darsni. Buni bori shu ekan deb ham boshqa qilib burmay qo'yasiz. Shunaqa. Meni masalan holatim shunaqa. Ya'ni meni o'zim xarakterim shunaqangi-da. Ya'ni men unga fokusimni qaratyapmanmi? U menga fokusini qaratishi kerak. Ya'ni men unga bilim bermoqchiman, men unga tajribamni bermoqchiman. U aytilgan bilimlarni yoki aytilgan vazifalarni qilmasa, uni men qanday qilib natijaga olib chiqaman? Bittaman emas, hech kim. Qolganlar ham olib chiqmaydi. Chunki unda o'zida qiziqish yo'qdi. Xuddi shunaqa. Vazifani ham qilmayapti hatto. Fokus bitta joyda bas. Yo'q. Boshida kelganda g'ayrati boshqacha bo'ladi. Yo, Ozodbek aka tushunmayapman deydi yoki-da meni miyamga kirmayapti. Shu yapon shamlari, svichalar bilan ishlashdi, shoshib qo'yyapman degan narsani olib kelib beradi. Men ularga to'liq fakt bilan o'zim ochib turgan har bitta zelkamni ko'rsatib boraman-da. Ya'ni o'sha zelkalarni ko'rib turib, ha, mana yerda ekan, xatoyim mana yerda ekan. Lekin baribir o'zini bilganini qiladi. Takrorlaydi. Keyin mana shu bir xilga paytda o'zi uydagilari bilan kelib pulni qaytarib bering, aka o'qishni pulini degan narsalar ham baribir tanganing nusrati bordi. Bo'ladi. Men o'shaning uchun ham har bitta kelgan inson bilan boshida o'zimiz dogovorimiz bo'ladi. Ya'ni men u bilan bizda pul qaytarib berilmaydi. Fokusingizni qaratasiz. O'qishmi? O'qish. Oldindan dogovor tuzib olgan holatda u bilan hamma bilan kelishib olgan holatda keyin o'qishga qabul qilamiz. Xuddi shunaqa. Shartnoma qilish kerak. Shartnoma qilgan holatda keyin uni o'qishga qabul qilinadi. Ya'ni ertadan keyin san menga bormaslik uchun, ertadan keyin o'sha yuzga teskari bo'lmaslik uchun. Bu odamlar bilan ishlash vaqt o'tgan sari xarakterni o'zgartirib beradi. Shunaqa. Men kutgan narsa yo'q ekan deb o'ylaydi. Shunaqa. Sizda bitta kichkinagina detal ham zo'r narsa.
nuqta virgusi bilan ochasiz kulishlar bilan tushuntirasiz. Bundan ham zo'r sirli bir masala bor, $100 qilgan joyi bor, tasavvur qiladi. Shunaqa, ko'pchilikda shunaqa aka, siz o'zingiz ishlatyapti turgan zo'r narsani alanasizda o'sha odamga berasizda. U nima deydi? U qiladiki, oddiy narsadek tuyuladi. Lekin ishlatib, yaxshi ishlatib, o'zingiz bilan birga olib o'tirib ishlatsangiz, keyin zo'r ekani deydi. Lekin siz u narsani topguncha yillar sarflagan bo'lasiz. Yillar. Menda shunaqangi, masalan, tushunguningizgacha u ancha vaqt, bunda mehnatida qancha pullar yotibdi. Shunaqa. Vaqti kelganda o'zimiz palon pulga o'sha xuddi ularda kurs sotib olganmiz. O'zimiz ustimizda mehnat qilib ishlaganmiz. Kerak bo'lsa kechqurunlari yozib, chizib, hamma narsani kakpolojniy qiladi. Chunki fokus bitta joyda. Menga o'zi mana shu sohadan yaxshi daromad qilsa bo'ladi degan narsani olib kelib, o'zi tushunib yetganmiz. Tushunib yetib turib, haqiqatan keyin o'sha yo'lga katta qadamni tashlang. Vaqti kelgan daromadsiz yurgan paytlarimiz bo'lgan. Cho'ntigimizda pulimiz bo'lmagan paytlarimiz bo'lgan. Pullarimiz silif qilib yuborgan paytlarimiz. Lekin maqsadimiz bor edi. Missiyamiz bor edi. Ana o'sha bo'yicha yurganmiz. Ana endi Xudoga shukr, ko'p vaqt o'tmadi. Lekin yaxshi natijalarni qo'lga kiritdi. Bo'ladi. Harakat qilsang, insonda harakatmandan baraka degan narsa bor. Xuddi shunaqa. Natija. Yana nimalar haqida gapirsa bo'ladi? Yana o'tgan safar Toshkentga siz jo'natib yubordim aka. O'zini ofisda g'altirat ketdi. Sizdan narsani olib chiqib ijod bor edi. Ijod bor edi. Nima bo'ldi aka? Katta maqsadlar, juda zo'r proyektlar bilan borgan edim. Misol uchun men 5 ta proyekt bilan borgandim, bittasi o'xshadi, zo'r bo'ldi bittasi. Yo'q. Qolganlari arxayib tashlandi. Misol uchun birinchisi pul apparat qilgan odamlar bilan ko'rishim kerak edi. Vaqt bo'lmadi. Ikkinchisi ministrlar bilan ko'rishim kerak edi. Ularda bir 4000 ta odami bor ekan, o'sha 4000 ta odamlar bilan hamkorlik qilish degan temasi ketgan edi. Yana undan tashqari Wall Streetga, Scalping'ga, keyin Gilded Cade akademiyasiga kirishim kerak edi. Shu Gilded Cade'da o'zi o'xshadi xolos. Podkast olish imkoniyatim bo'ldi. Wall Street bilan ko'nglim qolishga majbur bo'ldi. Ketmasizdan oldin juda xursand edingiz. Kayfiyat вообще pikda edi. Hayot o'zgargan marhalada. Ya'ni Ozodbek Wall Streetga boraman, uka, mana shu ballar bilan bitta podkast olish niyatim bor deb ketdi. O'zbekistonda Wall Street otilib chiqdi. Wall Street zo'r joy. Aytishlari bo'yicha o'qishi ham O'zbekiston bo'yicha eng qimmati shu deb ham aytishyapti. Ularni ishlash tizimini ham o'zini gruppalari va akkauntlari bor. Akkauntlarda ham hamma yoq zo'r ketyapti. Lekin shu ko'ngil qolishi sababini ochiqroq gapirgan bo'lsam, ular bir-biriga bo'lgan ahilligi yo'q ekan, tashqaridan kelgan mehmonni hurmat qilish yo'q ekan. Demak, labisiz. Labisiz deb tasavvur qilsak bo'ladi. Hisoblasak bo'ladi. Misol uchun birinchi yil borganimda Shohjahon degani bilan ko'rishgan edim. Aka, men podkast olgan odamman. O'sha kichkina yigit endi hurmat qilib aka deyapti. Podkast olishimiz kerak. Sizlar bilan bir shunaqa loyihani qilsak, o'quvchilaringiz, siz kuzatadigan odamlaringiz ko'rib bir emotsiyalarni siz haqingizda yana ham ko'proq ma'lumot olardi dedik. Bo'ldi aka, olamiz. Bitta rozi bo'ldi. Masalan, biz nimalar bilan apparatlarimiz bilan keltirib keyin olamiz, bitta kunni belgilab turib chiqib ketdik. Aradan 15-20 kun o'tdi, podkast olamiz deb telefon qilyapmiz. Unisida boshqa Abdulazizbek degan edi. Bo'ldi, kelisharsin deyilyapti. Qo'qondan narsalar yig'ishtirib ataylab borilyapti. Ular bilgan Qo'qonni yo'lga chiqqan Toshkentga. Hamma narsalar bilan kamera o'zim sizlar shunchaki podkast qilib o'tga gaplashib qo'ysalar ham gaplashib bersalar ham bo'ldi. Hech narsa so'ralmagan. Borilyapti. Narsalarni bitta xonaga olib kirib qo'yilyapti. O'sha yerda hamma kelsa, mana bu kuni olamiz. Biz o'zi ertaga kelishgan edik. Biz indiliga
olamiz. O'sha kunga bemalol hamma bozorlar ishlanmaydi, bu yerda odam ham bo'lmasa, bemalol o'tiramiz deb kelishiladi deb kutilyapti. Abdulazizbek kelyapti, chiroyli muomala o'tib ketyapti. Shohjahon kelyapti-da, aka suzimiz deb o'tib ketyapti. 3-odam bor ekan, Shahzodbek deganlari. Yo'qlar. Boshliq ekan. Biz o'sha odam bilan gaplashishimiz kerak ekan. Oxiri topildi, u odam bilan gaplashyapmiz, podkast olgani kelganmiz. Podkast olish kerakmi aka deyapti, bilmaganda. Mana jinnini yoqib deydi. Yo'q, jinnini yoqilyapti. Yoki prostam bexabar deb tushunyapti. Mana falonchi sherigingiz, falonchi sherigingiz bilan gaplashib kelinyapti. Mana masalan narigi xonada turibdi. Bitta mana shunaqangi stolda o'rtasiga bitta bir uchovimiz, to'rtovimiz gaplashib, bir chiroyli narsa qilsak bo'ldi debdi. Hali joyda aka men SMMchilar bilan gaplashaman. Bu so'zni qanaqa ma'nosi bor? Yo'q degan ma'nosi bormi yoki kerakmi yo'qmi bilaymi degan ma'no bor? O'zi manada bitta narsa tayyor SMMchi bo'lib boryapsiz-da. Unda olib qarasa, masalan hamma narsa o'zingizdan bo'lyapti. Kompyuter, mana shu mikrofonlar, hamma narsa siz ishtiyoq bilan borib turib, ular sizga qilyap turgan munosabati bu bunday olib qarasangiz, siz insonni qilgan harakatida. Ya'ni mana shu aynan Wall Street jamoasini bandlariga yoki uni taniydigan bandlarga bir marta bu ishni qilsizlar, ikkinchi marta qaytarmasliklarini so'rab qolardi. Ya'ni sizlar uchun aynan Qo'qondan mana shu dovon oshib deymizmi, juda ko'p yo'l bosib turib, aynan bitta insonni sizlarni hurmat qilib borishi hamda u insonni ya'ni mulzam qilib qaytarishlaring bu yaxshilikka olib kelmaydi. Ertadan keyin sizlarga ishonch juda ham susayib ketadi. Mana bitta inson shu gapni gapiryapti. O'zi menimcha siz gapingizdan keyin men o'yladim, bular o'qityap turgan ballar ham yoki mana shu o'qitmoqchi, bularga ishonyap turgan insonlar ham ertadan keyin o'zi ishonchidan qoladi. Yo'q, o'g'li atta keldi-ketdi-ku. Sal tangani kechtarib ham deb berdi. Keldi-ketdi-ku. Qaysi biriga yaxshi gapiradi, qaysi biriga zo'r e'tibor qaratadi. Hammani birdek ko'radi. Bu ha deydi yoki yo'q deydi. Yo, uni aytish kerak edi-da. Ammo shu ularni uni aytish kerak edi. Aka, u chaqirishdan oldin aytish kerak edi. Aka, ovora qilmasdan. Aka, shunaqangi bizda jichi shunaqangi holat. Bu safar emas, yangi safar deyish kerak. Siz bitta odam bilan gaplashmagansiz debdi. Ikkita, uchta kamiga borib, ularni o'sha menejerlari bilan yoki boshqa o'sha insonlar bilan gaplashilyapti. Ular misol uchun menga aytmadi degan narsani ishlatyapti. Demak, bularni ichida bu aqllik yo'q o'zi. O'zi shunaqangi holat ham bo'lishi mumkin. Men bir oy deganda podkastda kunini belgilaganman. Bir oydan bas ular hech narsani gaplashmas ekan. Ajoyib. Aqlli yo'q. Mana bizda qarang, kecha telefon qilindi, bugun yetib kelib o'zi podkastda o'rayapmiz-da. Qiladigan ishni qilish kerak. Bu yerda o'tirgandan foyda yo'q yoki-da menda o'zim shunaqangiman, xarakterim. Qilish kerakmi, qilish kerak. Qilmaslik kerakmi, qilmaslik kerak. Bo'ldi, chiqarib yuboramiz. Ishxonamda bo'lamanmi, o'sha ofisda bo'lamanmi, uyda bo'lamanmi, boshqa joyda bo'lamanmi. Qilmoqchimanmi? Qanaqa yo'li bilan bo'lsa ham qilaman baribir. Agar kerak emas bo'lsa, qilmayman. Kerak emas. O'zi chetga chiqaraman. Uzil kelsin. Uzil kelsin. Bitta insonni bu chaqirib turib yo'q bo'lib qolishlik u вообще noto'g'ri narsa. Chaqirib olib nima qilasiz? Ana bitta to'xtadingizmi degandan telefonda aka siz bilan shunday ish qilmoqchi deydi. Xo'sh. Ana bas deb ovora qilib ovanadan olib kelib o'tirib olib turib nima bo'ldi deyish bu noto'g'ri. Bu hayotda ko'p bo'lib o'tadi. Anaqangi insonlar nima deydi, o'zi hayotda ham sekin hurmatini yo'qotib boradi. Ko'pchilik ko'rganman shu paytgacha. Sekin asta o'zi hurmatini yo'qotib boradi. Boshida haqiqatan otilib chiqishi mumkin. Boshida men zo'rman deyishi mumkin. Lekin baribir hammasini vaqt ko'rsatadi. Bu oliy ekan. Siz zo'r bo'lishingiz ham yoki boshqacha bo'lib qolishingiz ham vaqt ko'rsatadi. Shunaqaki.
Scalping.uz degan odamlar bilan ko'rishish kerak edi. Hozir Wall Street ham, Scalping.uz ham Scalping degan tizim bo'yicha ko'proq tanilgan. Ular bilan ko'risholmadik. Boshqa sabablar bor, endi aytib bo'lmaydi. Lekin kelishmovchilik degan narsa bo'lmadi. Просто tak ko'risholmadik. Scalping degan tizim bo'yicha, Dalgasrok degan tizim bo'yicha zo'r ishlar qilsa bo'ladi. Odamlar e'tibor qaratmaydi. O'sha uchun Scalpingni doimiy suratda qilmoqchi bo'ladi. Dalgasrokda esa umuman pul yo'q deydi odamlar. Scalpingni odamlar просто 5 minutda pul olib ketish deb o'ylab tushunib qolganda hozir. Tap kiraman. Mana shu bitta tushib beradi, 3 yopaman. U ham bir o'xshaydi, ikki o'xshaydi. To'g'rimi? Uchinchisidan nabarat o'xshamay qoladi, boshini ushlab qolib ketadi. Mana shu katta lotlarni sanchib tashlayman-da, $500-600 bo'lsa yoki menimcha pul bo'lsa ko'tarilib ketsa, o'sha yopib tashlaydi. Bo'ldi. Narx tushgan sari qo'shadi, yana tushsa kattaroq qo'shadi, tushsa undan ham kattaroq qo'shadi, tushsa undan ham kattaroq qo'shadi. Nima ko'tarasiz desa, mayda sal ko'tarilsa, tepadagilar ham qo'shtirib, pastga foyda yo'q boradi. O'sha yerda yana sal pastga bo'lsa, bo'ldi, shot tekkiz. Yo'q, hech narsa. O'tiriladi, bu falonchini to'laydi. Unaqangi holat juda ko'p bo'lgan aka. O'zimizda ham bo'lgan. Endi o'sha paytda bo'lganda, endi mana shu 1-2 yil oldin qilib ko'rganmiz buni. Lekin bozorda o'zi aqlimizni kiritib qo'ygan. Kiritadi, juda yaxshi. Juda yaxshi kiritib qo'ygan. Undan keyin o'zimizni bosishni harakatini qildik. Sekin astalik bilan o'sha qancha pulimiz bo'lsa, 10% ni yoki 15% ni mana shu riskka qo'yamiz. Qolgan mana shu 80, 90 yoki qanchadir foizi bizda depozitni ushlagani turadi. Shaxsan menda shunaqa. Qolganlarda qanaqa bilmayman. Lekin men uchun depozitimni ushlab qolishim bu eng katta narsa. Ushlab turishim, menga har kuni bozor savdo beraveradi. Ya'ni pulim bo'lsa savdo qilaveraman. Depozit bo'lsa qila olasiz. Ha? Depozitim yo'q bo'lsa nima qilaman? Yo'q, o'tirasan, mana shunday imkoniyatlar o'tib Ayniqsa gapirgan joyimiz bo'lgan. Depozit borligida bozorda imkoniyat yo'q. Mana endi pul yo'q bo'lganda esa zo'r harakatlanyapti. Qanday shunaqa? Bizda shunaqa masala menda ko'p bo'lgan bunaqangi holda. U xuddi o'sha katta lotni tiqib, pulni silib yuborib turib, bozorga termilib o'tirasizda. Termilib o'tirib, zo'r joyi chiqsa, pulim yo'qda. Zo'r joy edi-da, degan narsa bo'ladi. Ya'ni o'sha pullarni yo'qotishlar, keyin afsuslanishlik, bular hammasi bo'ladi. Lekin nima deydi? Xudoga shukr, sekin astalik bilan o'zimizni qancha psixologiyamiz, qancha nafsimizni tiyganimiz sari birimiz ikki bo'lishni boshladi. Zinamiz o'sishni boshladi. Bitta zinadan ikkinchi zinaga, ikkinchi zinadan uchinchi zinaga, xuddi shu tarzda, ya'ni mana hozir ham ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Ya'ni o'sib borilyapti. Shu o'sish odamlar yo'qotishlarga bog'laydi. Misol uchun hamma cho'qqiga chiqqanini ko'radi, lekin cho'qqiga qanaqa qilib chiqqanini ko'rmaydi. Necha marta cho'qqidan yiqilib chiqqandan keyin bu uddaladi. Ungacha qo'lingdan kelmaydi degan joyi bo'ladi. Maylasan degan joylari bo'ladi. Men o'rtalarim juda ko'p kulardi. Maylasan bu soha bo'lmaydi yoki sanga bas, tanishlar, akalarimiz bo'lmaydi deb. Lekin hozirgi kunda menga ham qachon o'rgatasan? Bor, aka. O'zi keladi. Sen eplabsan ekan, sirni bilibsan ekan. Menga qachon o'rgatasan degan narsani olib kelib beradi. Kelinglar, o'rganinglar. Men sizlarga qaytaman. Qachon o'rganmoqchimisiz? Keling, mana Gold Markets, biz doimiy tarzda mijozlarni qo'llaymiz aka. Bizga mana shu qo'qonimizni ballari unib o'ssa, o'zi mana shundan qanchadir foyda olsa, biz unga qanchadir bilim bera olsak, ya'ni men masalan bundan xursandman. Qarang, bir Qo'qon ko'tarilsa bu yaxshi. Misol uchun sizga ham shunday taklif bo'lgandir. Menga ko'pchilik aytadi, Toshkentga chiqaylik, Toshkentda ofis qilaylik. Atta zo'r yuradi. Nimaga Toshkentga yurish kerak? Qo'qonda odamlar qolib ketadi.
o'zimiz mana ochiq daftar qilgan paytimizda aka Qo'qonda ochilgan zavod yo'q bo'lsa kerak, Toshkentda bo'lsa kerak deb o'ylayverardim deyishardi. Yo'q, o'sha yerda emas. Kecha kuni desam ham bo'laveradi. Yaqinda ochiq darsimizda ham odamlar kelyapti, Instagramda yaxshi sizni ko'rib qolibman. Toshkentga o'zi kvartira gaplashib, joy turgan, joy tashlab gaplashib, borib o'qish gaplashib, o'sha yerda o'rganmoqchi edim deb turadi. Deb bo'layapti, narxlar qimmat, kvartira narxi qimmat, u katta rasxod qilar ekanman deb turadi. Mana sizlarni borligini bildim, yoninglarda yuraman endi. Nima valoroz shunaqa reklama bermagansizlar degan narsa. Aka biz yoki aka bo'lsa aka biz oldin falon joyda bo'lganmiz. 2 yildan emas o'sha yerda ishlab yuribmiz. Sizga endi chiqib ketish kerak degan narsa gapirgandan keyin bo'lishi mumkin deb Shunaqa aka. Menga ham juda ko'pchilik keladi aka, shunaqa Toshkentda o'qimoqchi edim. Men mana Novoy masjidi yo'lni bo'yida ekansiz. Yo'ldan o'tib turib ko'rib qoldim deydi. Keyin aytamanki aka bizda bundan oldin ham ofis bo'lgan, lekin o'sha biz video taraflama ya'ni yurg'izdirmaganmiz. Biz o'zimiz uchun ofis qilganmiz, o'zimiz uchun o'tirganmiz, o'zimiz ishlaganmiz, boshqa bo'lgani, faqat o'zimiz uchun. Ana endi ya'ni o'sha filialimiz deymizmi yoki mana shu joylarni sekin-asta ko'paytiryapmiz. Mana endi Qo'qon shahrida ham ballarni yoki mana shu yosh avlodni sekin-asta ko'tarish maqsadimiz. Ya'ni biz o'zimiz ko'tarilyapmiz. Ular ham tushunib yetyapti sekin-asta. O'zi Instagramda yoki YouTube tarmog'ida juda ham trendga chiqib ketgan misol. Juda ham. Instagramda algoritmi xuddi shunaqangi. Bir nimaga qiziqdingizmi, o'sha narsani ko'proq chiqarib beradi. Ko'proq chiqarib beradi. Shunaqangi, ya'ni bizda aynan Qo'qon shahrida boshqa viloyatlarga ko'ra, boshqa nimalarga ko'ra men o'qishni narxini juda ham past qilgan. Kimdadir $800, kimdadir $1000, kimdadir $600, kimdadir $500. Menda boshqacha. Menda mana shu aynan Gold Market'da kelgan odamni qo'llab-quvvatlash 350, 375, ya'ni mana shunaqangi narxlar bizda. Ham narxidan ham uyalmaymiz, ham o'qishni vaqtidan ham uyalmaymiz, bilimidan. Ham nima deydi? Kimdir 1 oy o'rgatsa, kimdir 1,5 oy. Bizda 2 oy. Offline kakpadojin. Unga qo'shimcha yana rag'batlantirib, unga kitoblar beramiz. Ya'ni work tarzida kitob beriladi, uni ertadan keyin ko'rib o'zi uchun xohlasa yozib olsin degan narsa. Uni отдельно olib qo'ysa, qaytadan o'qib yana yangra oladi. Ya'ni bu unga qo'shimcha darslik sifatida beriladi. Yana xohlasa o'sha yerda onlayn darsliklar ham berilaveradi. Bizga farqi yo'q uni. Biz faqatgina o'sha ballarni yaxshi natijaga chiqishi uchun maksimal darajada harakat qilamiz. Yo'q, Qo'qon orqada qolyapti deymizmi yoki Qo'qon ham ko'karsin deymizmi? Shu narsalarni jon kuydirganimiz uchun, xohlaganimiz uchun biz berishga harakat qilamiz. Yo, berishga harakat qilamiz, lekin aynan mana shu narxlar arzon deb turib ko'pchilik baribir Toshkentga boradi. Yo'q, bir tomondan to'g'ri gapiryapsiz. Taroziga qo'yib turadi. Nimaga bularga narx arzon? Nimaga bular bunaqangi holatda, misol uchun zo'r bas joylari, misol uchun katta televizor bo'lish kerak, yoki bu mana bunaqangi narsasi bo'lish kerak, bu kofe ichib barlari bo'lish kerak tasavvur qiladi odamlarda. O'zi bu ofis biz uchun. Bizga u narsa kerak emas. Senga kerakdir balkim. Menga kerak emas. Mana kompyuterimdan, mana stolimdan foydalanib o'tiribman. Bo'ldi. Sen uchun doska olib keldim men. Doska zaril ekan deb tushunib. O'tirgan salom qo'ydim. Nimaga sen komfort degan narsani so'raysan? Hop, komfort degan narsani odamlar talab qilayotgan bo'lsa, puli ham komfortga yarasha emas-ku. Shu tomonni o'ylash kerak. Qulaygina keyin bilimni olib, bo'pti, men bekorga vaqtim sarflamagan bo'ldi deb pulim olib, sen xursand bo'lgin, shogird bo'lib yonimda qolgin, doim surati birga ishlab yuraylik degan narsa. Odamlar birinchidan pul arzon bo'lsa demak bu boshqa gap. Ya'ni latron degan narsani bunday narsaga kirgizdirib qo'yadi. Lekin o'sha nima deydi, qimmat kurslardan ko'ra mana bittaga arzonroq kurslar ham unga ko'proq natija beradi. Yo'q, hamma narsa bor. Misol uchun siz dars berib turgan vaqtingizda
So'masi 350ligini aytyapsiz. Darsda nimalar borligini ayting. Darslarmi aka? Bizda polniy klassik yo'nalishda ketadi. Klassik. Klassika mana SMC, SNR bor-ku. SNR. Bularni jamlanma qilgan. Ya'ni hammasidan jamlanma qilib turib, bu yerda mana shu har xil likvidniy zonalar, ya'ni obi deb biz ko'pchilik tushunadi. Ya'ni bularni hammasini biz jamlaganmiz. Bitta mana shu kurs ichida, ya'ni biz jamoa bo'lib turib ishlab, ya'ni maqsad bu yerda o'zini o'sha o'qishiga kirgizgan mablag'ini, o'ziga qilgan investitsiyasini, ya'ni olib chiqib ketsin. Olib chiqib ketsin. Ya'ni 3 xil, 4 xil yo'nalish bo'yicha biz ishlaymiz. 4 xil. Qara, endi Toshkentda deymizmi? Ko'pchilik Toshkent zo'r ekan deydi. Ba'zi joyda Andijon yoki Samarqand hokazolar chiqib keladi. Ularni nazariyasiga e'tibor bergan holda bitta SMC'ni o'rgatadi, klassikani o'rgatadi. Narxi $1000 yoki $2000. Afteresga o'zim shaxsiy strategiyamni sizlarga o'rgataman deydi. Shaxsiy degan joyga haqiqatan kelgan. O'zi Amerika ochilib bo'lgan bo'lsa, bu qanday qilib yana Amerika ochadi? Amerika ochadi. Bunda yangi yo'nalish yo'q. U bilan buni aralashtiradi, o'zim uchun shu zo'r uslub ekan deydi. Bu shaxsiy bu hech kim. Hop, birinchidan shaxsiy. Hop, Amerika ochib olmagan. Adam ikkitasini uyushtirgan, bitta qanaqadir nozik kulishini takrorlab, o'shanisini ko'proq ishlagan, tanib olgan. Bozorda o'sha stil paydo bo'lib qolsa, banglatadi. Endi qarang, hamma men o'qiyman deydi. Men trader bo'laman deydi. Oddiy bitta tikuvchi deylik, yoki bir ustaxonada ishlaygan odam deylik. Bitta odam tikuvchi zo'r bir tikuv sexini ochdi, ferma qildi, 20 ta odam ishlatyapti. Yana ob'yom tushadi, 30 odam ishlatadi. Yana ob'yom tushsa 100 ta odamga ko'tariladi. U o'syapti, bitta kompaniyaga aylanyapti degan narsa bo'ladi. O'zbekiston qonunida qanaqa qilib turgan ishini sxemasini o'rganadi, yana bitta ochib oladi. U ham klient tortib oladi. Narxni sal tushirib qo'yadi, bozorni sindiradi. Shunday mantiq bo'lish kerakki, bu yonidan ochgandan mana unga investitsiya kiritsa, mana senga pul, ob'yom ishchilaringni o'rnini kattalash. Hozir 20 ta mashina bilan tikuv sexini yurg'izayapsan ekan. Shuni 50 ta mashina bilan tikuv sexini yurg'iz. Katta ob'yom kelganda tentirab qolmasdan, bemalol hammasini bittada bitirib chiqarib yuboradigan narsani billalar shiriklikda olib kelsa, zo'r bo'ladi. Zo'r. Tradingdan shunaqa. Chiqadi, men zo'rman. Bo'ldi. Ikkinchisi chiqadi, scalping bo'yicha O'zbekistonga vezib deydi. Ana shularga kulgim qilsaydi, aka. Ana shularga kulgim qilsaydi. Nega bu bunaqangi odamlarda mentalitet, odamlar psixologiyasi bunaqangi deyman-da. Menda ham chiqib qoladi bir xil payt ana shu bitta deydi, men bir kunda $500 dan $15,000 topdim. Yo, paloncha dollar topdim. Ya, oldin bitta narsani tushunish kerak deyman-da. Mana bitta narsani ishlayapmiz, ya'ni ustaxonada ishlaymizmi yoki trading sohasida ishlaymizmi, biron qo'lda ishlaymizmi? Ya'ni o'sha mehnatimizga qanchadir miqdorda so'mma beryapti. Ya'ni o'zi aql yetishiga, aqlni ishlatish kerak-da. Sen $10,000 bilan $160,000 pul topyapsan. Sen $10,000 pulda riskovat qilaversanmi, aqling yetadimi o'shanga? Yuraging yetadimi? Ya'ni bu prosta tilda aylanib ketib qolyapti. Lekin sizni oldingizga olib kelib turib, scalpingda vizib, unaqangi $10,000, $160,000 bir kunda millioncha qilib tashadi. Aql yetadigan darajada gapni gapirish kerak. Aka, meni oldimga birorta kelib, $10,000 riskovat qilaman, da qil deyman. Qilchi, yuragingni ushlab ko'raylik-chi. Qilmaydi o'sha odam. 10,000 riskovat qilmaydi. Aka, qilsa bir $200-300 o'sha lotga nisbatan, mana lotda ham qanaqa 1 ga 2,000, 1 ga 3,000 nimada oladi. 110,000, 160,000 qorish masalasida kechagina trendga chiqqan bitta voqea bor. Hasanov degan kriptovalyutachi bor Rossiyada.
700 ming pul slev qildim degan mavzu ustida chiqib keldi. O'zingiz tushdimi? Ko'zim YouTube'da tushgan yo'q hali. Men aytib beraman. Haligi odam kriptovalyuta bilan ishlaygan odam Binance tarmog'i bo'yicha birinchi o'ringa chiqibdi. 3 oy ichida daromadi zo'r bo'lganlar qatoriga kiribdi. Shu daromad kirganlar hisobiga ular krupniy treyderlarni yopiq kanaliga kira olibdi. Bittasi men bitta strategiya bilan $100,000 $1,5 million qo'rdim degan narsani gapirdi. Bitta strategiya faol ishlab kelyapti deb gapirdi. Haligini u o'rganibdi va u ham $160,000 riskovat qilibdi. Yarim soatga qolmasdan haligi $300,000 ga aylandi degan narsani ishlatyapti. Bu missiyani men bajardim. Boshqa zo'r emotsiyalar chotki men bozor uchun oldim degan holatda ishlayapman. Pul 500 ming, 600 ming bo'ldi. Meni maqsadim 1 millionga ko'tarish. Biror marta men 1 million pul qilib ko'rmaganman deyapti. Keyin 700 mingga bordi, 700 mingda pul silib bo'lib ketdi deyapti. Emotsiyaga berilgan hisobga, bir nimalar bo'lgan hisobga pul silib bo'ldi deyapti. Endi qara. 1 million qo'liga ushlab ko'rmagan odam $160,000 pulini 700 ming ko'tardi. Tak ko'ram kerak bo'lsa to'xtatadi. Конечно. Hatto ochko'zlik bo'lgan hisobga bos qilavergan. Zo'r ishlayapti, soha qolish kerak. $700,000 pul aka aytmoqqa osonda o'zi. U 700 mingga 14 soat ichida olib chiqdim deb ham gapiryapti. 14 soatda shuncha pul topish u oson emas. Dam olish kerak. Miya charchaydi taka. Bitta ikkitasiga zo'r ishlaydi. 300 tonusga har qanaqa odam oqsaydi. Einstein miyasi yo'q hozir hech kimda. IQsi baland degan narsa oson emas. 700 ming minus qo'rdim, men bor budim tugatdim. 2 oydan beri tarmoqlar ko'rmay qolganim sabab mana shu deyapti. Hatto oilamdan ham uzilib qoldim deyapti. Endi o'zi depressiya bo'ladi. Depressiya. 700 ming minus qildim deb urg'u beryapti. Aslida u 160 ming tiqqanida. Bor yo'g'i 160 mingni yo'qotgan. Birinchi e'tibor bergan joyi shu. Odamlarni 700 ming deb sehrlayapti. Aslida 160 mingni yo'qotgan. Endi ikkinchisi. Videoni tugatish ham sraz bo'lyapti. Men bu ishlarda katta kiklarni, kinchi fondlarni, bankirlarni, katta treyderlarni qanaqangi manipulyasiya qilishlarini men tushunib oldim. Menda qanday pul yo'qotganlar, kimlar, menga aloqaga chiqinglar deb meni tugatyapti. Senari tugab yo'lda bilib oldim deyapti va menga o'sha pul yo'qotganlar aloqaga chiqinglar deyapti. Bu degani pul yo'qotganlar aloqaga chiqinglar, pullarni yo'qotmaslikka yordam beraman deganimi? Ikkinchidan yo'lini bilib oldim degani odamlarni jalb qilish bilan. Bu yo'lini bilib olibdi, bunga intilaylik, shu yo'lini aytsa, men bunaqangi pul yo'qotmasa ishlaylik degan nazariyaga kelib chiqadi. O'z-o'zidan sizga men murojaat qildim deylik. Bo'ldi, men o'rgatishim uchun $1000 pul to'lab deyishga tushib qolsangiz. Qopni pulini berib bo'lsa men o'rganamanmi? Bu degani ana $160,000 pulini mana shunaqa qilib xalqdan to'plab olyapti degan narsa chiqadimi? Aniqmi aka? Batta shunaqangi strategiya qilgan holatda olib chiqqanini odamlar tushunishi sal qiyin holatda bo'lyapti. Lekin juda qattiq gaplar gapiribdi. Haqiqatni yorib tashladi degan kommentariyalar qoldirilyapti. Battasida martekin shu yo'nalish orqali odamlar tortish to'xtatadimi? Agar pul yo'qotgan bo'lsa, pulni odamlardan qoplab olish. $160,000. $1000 o'rgatsa qancha bo'ladi? 160 ta odam puli o'zi 160 ming bo'ladi. Bitta O'zbekiston turibdi unga qaradi. 32 million dermidi yo 39 million poldikmi? Ha, aka odamlar ana shunga tushunmayapti-da. Prosta qimmat narsa yaxshi bo'ladi deydi. Qimmat narsa emas. Men yo'lini bilib oldim. Sehrlash degan narsa. Meni shaxsiy strategiyam deyishim, deganlarga ham bu o'zida qarangda bozor o'zi ikkita yo'nalishda. Bunday olib qarasangda chiquvchi va tushuvchi. Ba'zi holatlarda flat bo'lib qoladi. Bitta ortiqcha narsa yo'q, algoritm yo'q. Faqat u bozorda xarakterini, psixologiyasini yaxshi tushunish kerak. Qachon talab, qachon taklif bor ekani.
masalan maksimum degan narsa bor, minimum degan narsa bor. Ya'ni o'zini mana shu tepa qismlari bizda maksimum bo'lib ishlaydi. O narx chiqmagan joyda. Ya'ni past qismlar bizda minimum bo'ladi. Mana shu maksimum bilan minimum ikkita narsa, mana shunga e'tibor berilsa, bozor qaysi tarafdan ketyapti ko'rsa bo'ladi. Bo'ldi, endi olib qarasa, yaxshi strategiya qilib, o'zing uchun ishla, trendiy liniya bilan ishla. Har xil bunaqangi, ya'ni narsalar o'rganib olmasdan zonalar bilan ishla. Ya'ni o'sha yaxshi zonalar bilan ishlang. Ya'ni qaysidir minimum bozor o'suvchimi? Ya'ni pastga narx tushyapti, minimum bizni kuchli bo'lib ishlaydi. Kimdirga minimum maksimum zonalar yoqadi. Kimdirga klassik liniyalar bilan ishlash yoqadi. Masalan, men hammasini ishlataman. Mana shu minimum maksimum bilan ham ishlayman yoki trendiy liniya bilan ham ishlayman. Ya'ni buni bitta video ko'rib qoldim. Fibonacci 168 zona bu trendda. Qanday u trendda bo'ladi? U prosta urovingni ko'rsatib beryapti. Boruvchi zona, qaytuvchi zona ko'rsatib beradi xolos. Ya'ni u o'shga chiqsa, ozgina tushib berishi mumkin. Ya'ni atkat qilgan. Oddiy. Atkat. Ya'ni 168 trend doim ko'tara olmaydi, qatdandir qaytish kerak. Bozor mana bu joyda aniq tushib beradi. Ya'ni bu zona bu bunaqa. U men tushunishim bo'yicha bu uroving. Xuddi shunaqa. Ya'ni 50%, 20.8. Ya'ni bular uroving hammasi. Siz kirgan nuqtangizni belgilab beradi, keyin bozor mana bu joygacha yuradi, shuncha foyda olishingiz mumkin, mana shu yerda chiqing degan nuqtangizni belgilab beradi. Odamlar hamma narsaga e'tibor beradi. Odamlar deb qolamiz, kerak bo'lsa. Любой narsani o'rganish yaxshi, lekin любой narsani ishlata olmaysiz. Vaqt kerak uning uchun. Shunaqa, aka, bu yerda dunyoning strategiyasi bor-da. Hamma o'zidan strategiyasi bo'lyapti. Lekin bitta strategiyalarga fokusni qarataversiz har bittasiga siz o'rgangan strategiyalar ertaga sizdan chiqib bo'ladi. Siz oqtarib yuraverasiz o'sha strategiya, oqtarib qanaqasi zo'r aka. Yuraverasiz aka. Undan bitta strategiya yoki bitta yo'nalishni mutaxassisi bo'lmoqchimisa, o'shani mahkam ishlaydi. O'sha yo'nalishda klassika bilan ishlashni o'rganmoqchimisiz? Klassik yo'nalish bilan ketgin. SMC yo SNR, sen skalpinchi bo'lmoqchimisan? Ya'ni o'sha yo'nalish bilan ketgin. Sen aqdamaqa sakra olmaysan, shohmasho. Yo'q, sakragani bilan qarang, bitta ishni boshladingiz siz. Misol uchun uy qurishni boshladingiz. Tayda podoshkasini qurdingiz, betonni qurdingiz, g'isht ko'tarib turgan paytingizda qo'shningizdan ish chiqib qoldi. Hali ustalar uyda qo'shnisidan ish chiqib qoldi. Ish to'xtab turib, keyingi uyda qurishga o'tib ketyapti. U ham qurilib turadi, manadan katta ob'yom chiqib qoldi, aqa qarab turib, u uyda qurilgan o'tib ketib qoldi. Hamma uylar chala-chala qolib ketyapti, birortasi bitmagan. O'rtasi shunday tasavvur qilsa bo'ladi. Shunaqa. Qarang. Toshkentda bir kishi gapirgan edi. Ahmad bermagan edi, lekin shunday deb o'ylashga tushdim o'shandan keyin. Siz Toshkentda uchinik sentr ochdingizmi deyapti haligi odam. Strategiyalaringiz bilan odamni jalb qila olasiz deyapti. Ya'ni strategiyalaringiz bilan. Bir kishi keladi, menda 4 ta strategiya bor, mana yo'llanishni o'rgataman deydi. Ikkinchi odam keladi, menda 20 ta strategiya bor, mana yo'llanishlarni o'rgataman deydi. Yana bittasi chiqadi, menda 40 ta strategiya bor, mana yo'llanishlarni o'rgataman deydi. Bunda qarasangiz hammasi puli 1000 so'mda. Lekin 40 ta strategiya zo'r, chunki 40 ta narsani bilaman ekan deb o'ylaydi. Haligi odamlar ketadi. Haligi temamizga qaytyapmiz. 40 ta strategiyani o'rganganingiz bilan 40'usini ishlata olmaysiz. Bittasini ishlatishga zo'r spet qilsangiz qildingiz, bitta joyda zo'rasini ko'rdingiz bittasini. Siz aytganingizdek, qolganisi sizdan chiqib ketadi. Daftarga yozgan bo'lsa yozdi, ertadan keyin bilib oladi. Agar yozmagan bo'lsa, qoldi. O'sha 2-3 ta strategiyasi bilan qoladi va ma'atdan hech narsani o'rganmadim. Bu o'chinik o'sha o'quv tizimiga qarshi gap. Men hech narsa o'rganmadim, rezultatga olib chiqmas ekan. Shunaqa bo'ladi. Bunaqangi holatlar ham juda ham ko'p.
nima deydi, o'zi mana shu insonlarni o'zi nima deydi, yo bitta o'quv markazidan yokida boshqa birorta insonni juda katta narsani ya'ni kutadi. Shuna bo'ladi. Kutadi. Lekin u narsani bu o'zi bilgan narsani bersa, ya'ni san narsang ishlamayapti degan narsani olib chiqadi. Yokida san menga men o'ylaganchalik narsa bermading degan holatda olib chiqib beradi. Ya'ni bu eng katta xato deyman. Ya'ni o'sha yillar davomida men o'zim bitta narsani tushunayotganman, chunki bu yerda shoxma-shox sakrashdan ko'ra bitta narsani mutaxassisi bo'lib, bitta narsani o'rgangan bu boshqa. Daraxt bitta joyda to'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Men masalan shunaqangi, ya'ni bitta yo'nalish bo'yicha ketaveraman. O'zimga qo'shimcha qilib qo'shib ko'rishim mumkin. Ya'ni o'sha liniyamga Fibonacci tortib ko'rishim mumkin. Ya'ni Fibonacciga qo'shib turibda zonani belgilab olishim mumkin. Unga qo'shib turib, yana bozor qaysi tarafga ketyapti deganini kattaroq time frame'da ko'rishim mumkin. Ya'ni bunga qo'shimchalar qo'shilib ketaveradi. Faqat uni yangi o'zingizdan tarix ocha olmasligingiz kerak. Yangi tarix ocha olmasligi kerak. Bu bo'linib bo'lgan narsa. Suhbatimizni davom ettirishimiz yaxshi, lekin vaqt chegaralangan. To'g'ri aytasan. Shuning uchun hamma podkastda bo'lgan qatori siz ham odamlar uchun maslahatingizni aytsangiz. Yangi mana shu ballarga deymizmi yoki mana shu natijaga chiqolmay turgan do'stlarimizga, akalarimizga, ukalarimizga men tarafimdan bitta maslahat bor, ya'ni shoxma-shox sakramaydi. Ya'ni bitta mana shu klassik yo'nalishmi, SMC'mi, SNR'mi bitta yo'nalishda mahkam tutsalaring, o'sha o'zlaringning missiyalaringni tushunib yetsalaring, albatta natijaga chiqasizlar. Bu ya'ni hammasi tajriba. Bularning hammasi o'zimiz xatolarni qilib, o'zimdan kelib chiqib turib, ya'ni bitta yo'nalishga kirib bordim. Bu sekin asta meni natijaga olib chiqdi. Men har doim strategiya oqtarmasliklaringni so'rayman, faqatgina mana shu bozorda bitta yo'nalish. Ya'ni bozor chiquvchi, tushuvchi. Bo'ldi, mana shundan o'zlaringcha qo'shimcha qo'shinglar. Yetadi shunisi aka. Bu degani bitta strategiyani o'rganinglar. O'sha o'rgangan strategiyalari sizlar xohlagan rezultatga olib chiqib bera oladi. Shoxta-shoxga sakrash to'g'ri emas. Shunaqa. Kim o'zlaringni qanaqangi fikr kommentariyada yozib ketinglar. Bizga bu juda ham qiziq. Kommentariyani o'qib chiqamiz. Savollaringiz bo'lsa kommentariyga yozib qoldiringlar. Mana shunaqangi g'iybatlashishimiz yoqqanmisa like bosinglar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi sonlarga ko'rishguncha. Zo'r ekan. Ayyo. Bu video.